jamoalar tarkibi bilan tanishtirib o'tamiz. Dinamo. Darhaqiqat xavfli o'yin edi bu. Darvoza 20 daqiqalik davomidagi vaziyatlardan biri ham namoyish etildi. Bu esa mana Dinamo'ning kiritgan goli. Batafsil sharhlagandan ko'ra mana shu takroriy lavhada agar golni o'tkazib yuborgan bo'lsa, baribir hujumkorlikni susaytirmadi, lekin Metallurg himoyasi qanchalik kuchli ekanligini bilasiz. Tarkibdagi futbolchilarning imkoniyatini diqqat bilan kuzatamiz. Yuqoridan yetkazib berdi Ergashev. Bordi, imkoniyat bor, zarba, buruv bor. Hisob tenglashdi. Muzaffar Muzaffarov Metallurg safida raqib darvozasiga to'p kiritayapti. Gollarga boy o'yin ko'ramiz shekilli. Bozlari hisob tenglashdi. Hozir mana bu zarbani bartaraf eta olishmadi. Mana yerga sapchidi, oyoqqa moslashdi. Bitta chiziq bo'ylab zarba. Bir tepar zarba deydi futbol tilida bu. Mana. Juda zo'r moslashdi. Oyoqqa yetib kelgandi. Mana chap oyog'iga yaxshi tushdi. Zarba berdi. Zarba juda ham kuchli edi. Biron bir himoyachi. Hozir Dinamo'ning hujumi. Abdurahmonov kirib bordi. Ixtiyor Toshpo'latov. To'pni Abdurahmonov yuqoridan oshirib beryapti. Amirjon Safarov yetib kela olmadi to'pga. Soqjonov to'pni egallab oldi. Muzaffarov kerak maydonchasi tomonga to'pni yetkazib berdi. Endi o'zi aslida sheriklariga uzatmoqchi edi. Maydonni tark etdi. 21 raqamda Kamoliddin Tojiyev o'yinni davom ettiryapti. 73 raqamda hujum chizig'i vakili Sergey Tumasyan. Kartochka ko'rsatildi hozir. Dinamo jamoasining navbatdagi hujumi to'p jarima maydonchasida qanday tarzda o'tib ketyapti, e'tibor bering hozir. Bu safar Sanjar Baratovning zarbasini himoyachi qaytarib yubordi. Sardorbek Eminov Ixtiyor Toshpo'latov bilan o'ynadi. Mirkomil Lakoyev yuqoridan darvozabonni to'pladi. Navbatdagi hujum. Yaxshi o'tib ketyapti Eminov jarima maydonchasiga kirib bor to'pni yetkazib berdi. Xavfli vaziyat, himoyachilar to'pni maydon tashqarisiga chiqarib yubordi. Navbatdagi burchak zarbasi amalga oshirib beriladi. Vaziyatni diqqat bilan kuzatamiz. Professional futbol ligasi tomonidan qo'yilgan talabni bajardi. Ya'ni murabbiy uni maydonga tushirmadi, shu talabni bajardi. Janob turibdi hozirda Jeparov milliy terma jamoadagi faoliyatini albatta yakunlagan. Metallurg safida bu edi. Kutilmagan vaziyat, bir amallab qaytarishdi. Endi aytmoqchi edim. To'pni yaxshi amalga oshirib bera olmadi deb. Lekin kutilmaganda hozir yana hujum davom etyapti. Mana shunday pallalarda murakkab. To'pni tezroq agar yaqinlashib kelganda, futbolchilar ko'payib ketganda xato ham bo'ladi himoyadagi futbolchilarda. Va mana bunday tarzda darvozabon vaziyat qahramoni Tumasyanning zarbasini hozir Botralyov Ergashev olib chiqyapti. Menimcha muxlis qanda bo'ta olmadi. Amalladi lekin. Jarima maydonchasiga uzatib berdi Tumasyan, yo'q joydan chiqib keldi, to'pni egallab oldi. Qolligi uchun albatta ogohlantirishlar kerak. Yuqoridan to'p yetkazib berildi. Nihoyat! 90 plus daqiqalarda gol ko'radigan turshikli bu tur. Samarqand ahli bayramni boshlab yubordi. Omad, bir lahza, bir soniya e'tiborsizlik va qadri futbolchilari Samarqandda bayram boshlandi. Futbolni nima uchun yaxshi ko'ramiz bilasizmi? Mana shunday voqealar uchun, kutilmaganda mana shunday vaziyatlar sodir bo'lishi uchun yaxshi ko'ramiz qadri futbolchilari. Men buni inobat bo'ladi mana. Yuqoridan to'p yetkazib berilyapti. Va e'tibor bering, darvozabon biroz oldinlab ketdi. Natijada
Lakoev boshi bilan to'pni darvoza tomon yo'naltirgandi. O'zi zarba kuchli emasdi. To'p unga kelgandi. Uning niyati to'pni darvoza tomon yo'naltirdi.